Bizda o'ziga xos bir yuqori ritm, ya'ni hech mana shu joyimiz, mehmonlar uchun ajratilgan joy bo'sh turmaydi. Bu safargi mehmonimiz, men to'g'risi qo'shiqlarini eshitganimda o'ylab qolaman. Musiqa bir kuy kerakmikan bu insonga? Ovozi shu qadarki, bir ovozini kanalda ovoz, ikkinchisida bir musiqiy ohang yangraydi. Ya'ni mana shunday iqtidor egalaridan biri. Nihol mukofoti laureati va o'sha iste'dodi bilan o'sha yerda o'zini namoyon etgan insonlardan biri Sherdorni taklif etamiz. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Assalomu alaykum. Jabr. Xush kelibsiz. Keling studiyamizga. Assalomu alaykum. Siz bilan kelishib olmagandik-ku, lekin kostyumlarimiz juda ham bir-biriga o'xshash ekan-a. Endi balkim did borasida yaqinligimiz bordir. Xush kelibsiz. Marhamat, teletomoshabinlar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da didorlashib turganligimizdan xursandmiz. Rahmat. Sherdor aka, sizdan birinchi so'raydiganimiz aynan ijodkorlarda har birida ustoz bo'ladi. Ya'ni keling o'z ustozingiz to'g'risida aytsangiz, ya'ni kim sizga ijodda ustozlik qilgan, yo'l-yo'riq ko'rsatgan? Kamchiliklaringizni aytgan o'z-o'zidan. Avvalambor san'atkor uchun o'ylaymanki, hayotni o'zi ustoz bo'ladi birinchi navbatda. Keyinchalik o'sha o'zi san'at sohasida o'qimaganman, o'zi iqtisodiyot yo'nalishida tahsil olgan bo'lsam-da, lekin konservatoriyada Egamberdagi Tursunov ustozim bo'lganlar. Ular ulardan vokal bo'yicha tahsil olgan. Nima uchun sohangiz? Boshqa sohada o'qigansiz unda? Endi hayot shunga taqozo qilgan. Maktabda yaxshi o'qiganmiz bu sohada ham. Matematika, ingliz tili uydagilar boshida qarshi bo'lishgan. Keyinchalik san'at sohasiga qarshi. Albatta. O'sha aytishganki, o'sha iqtisodchi bo'lasan, diplomni olib kelasan. Keyin qaysi yo'nalishni tanlashing o'zingga bog'liq ishlar. Necha yoshingizda qaror qilgansiz bo'ldi ijod meniki. Buni ham o'qiyveraman, iqtisodiy bilimga ega bo'lsam foydali, lekin baribir ijodni tashlamayman. Endi bilasizmi, ijod shunaqaki ijod doim qilinaveradi, lekin uni taqdim etilmaydi, omma e'tiboriga havola etilmaydi, to'g'rimi? Sizda ham men o'ylaymanki, agar qiziqish bo'lgan bo'lsa, bu o'sha boshqa sohada o'qiyotgan vaqtingizda ham ijod qilish, bir ashulalar hikoya qilish bo'lgan. U bolalikdan bo'lgan, iqror bo'lish esa, o'sha qaror qabul qilish esa aynan o'sha talabalik davrimdan boshlangan. O'sha poytaxt keng imkoniyatlar makoni, hammamiz bilamiz, hammamiz uchun o'sha kelgan paytimizdan boshlab o'sha yo'llarda, konkurslarda, ko'rik tanlovlarda o'zimizni ko'rsatishni boshlaganmiz. Keyin har bir konkursdan qaysidir ko'rsatkichlarga erishganingizdan keyin o'z-o'zingizga bo'lgan ishonch shakllanib boradi. Hatto kamchiliklar tuzatiladi. Albatta. O'shandan keyin bo'ldi, san'atkor bo'lsam bo'larkan degan qaror, ichki qaror qabul qilganmiz. Shu yo'lda ketyapmiz, xudo xohlasa. Hozirgacha nechta mualliflik qo'shiqlarga egasiz? Hozirgacha 14 ta mualliflik qo'shiqlarim bor, lekin hali ommaga taqdim qilinmagan. Chunki bular hozircha tajriba qo'shiqlari sifatida qabul qilib turibmiz. Endi xudo xolasa yaxshiroq, ko'ngilga yaqin qo'shiqlar ijro qilib qolsak, albatta taqdim qilamiz. Lekin hozir sizda imkoniyat bor. Mana jonli efirda o'tiribsiz, bemalol biror bir o'zingiz yoqtirgan taronangizni muxlislar e'tiboriga jonli ijroda taqdim etishingiz mumkin. Buni kutib o'tirishdi. Sizga bitta iltimosim bor, ya'ni bugungi mavzuni tanlaganmiz, aynan onalarni mavzusi, ya'ni mo'tabar zot mavzusini tanlaganmiz. Shu bo'yicha bir sizdan xirgoyami yoki qo'shiq ko'rinishidan eshitsak bo'ladimi? Xotin-qizlar mavzusiga. Albatta, o'sha ko'pchilik tadbirlarda qatnashganimizda bir ayollar uchun ozgina bir matn yozganmiz. Mayli, o'sha kun mavzusi shu ekan, harakat qilamiz. Marhamat. Marhamat. Ayol bormikin bu dunyoda ta'riflaring qiyosi? Bormikin go'zalligingni takror etuvchi nafosat? Bormikin matonatingni yengguvchi mushkulot? Yo'q. Sen tengsiz timsolsan. Sening birgina tabassuming oldida barcha viqorli tog'lar qaddi bukik, birgina tamannozing oldida yer osmon sarmas. Sen vujudidan 9 oy joy beruvchi ilk hayotxona, barcha tashvishlardan xoli orom bag'irsan. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Ajoyib. Bu mashhur bir qo'shiqni aytilmagan qismi desak bo'ladimi yoki bu qo'shiqda bormi aynan mana shu so'z? Balkim bo'lib qolar qachonlardir. Bo'lib qolar. Kutamiz. Sherdor aka ijodlarida o'sha
mana shunday bir qism bo'lishi mumkinki, kerak bo'lsa qo'shiq o'zgartirish kiritib, konsert dasturlarida mana shu qismi bilan kuylanadigan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, xudo xohlasa. Kelajakka qanday rejalaringiz bor? Ya'ni hozir ijodni endi professional tarzda yo'lga qo'yaman deb turganingizni tushuntirman, ya'ni bu yoqqa sizdan qanday yangiliklarni kutsa bo'ladi? Kliplar, qo'shiqlar, endi xudo xohlasa keyingi oydan yangi qo'shiqlar va ilk birinchi debyut klipimizni olish niyatimiz bor. Xudo xohlasa oz qoldi bu yoqiga. Boshlamasak ham bo'lmaydi, yoshimiz o'tib ketyapti. Lekin shuncha yil o'qigan sohangiz nima bo'ladi? Endi bu sohani ham bir varakaga parallel olib ketishga harakat qilamiz. Lekin baribir ichki tuyg'u bolalikdan o'sha san'atga bo'lgan kuchli muhabbat. Lekin bu bilan tadbirkorlik borasida menimcha sizga as qotadi. Ha, tadbirkorlik bu xalaqat bermaydi albatta. Ya'ni shu qo'shuv biznes. Ya'ni ham shouni ham bu yoqda biznes. Lekin alohida bo'lish kerak, shouni biznesga aylantirmaslik kerak. Bu Sehriyoning fikrlari edi, hurmatli teletomoshabinlar. Biz esa tan olamiz shu biznes, ya'ni baribir ijodni moliyaviy qismini professional tarzda yo'lga qo'yilsa, kliplar ham olish, bir ijod namunalarini tarqatish ham muammo bo'lmaydi. Sababi faqat muxlislar uchun harakat qilinadi. Bu yerda esa xarajatsiz harakat nolga teng degan gapni bir eslab o'tamiz. Haqiqatni tan olish kerak. Endi esa Sherdor aka, sizga yana bir savolimiz bor. Ya'ni sizni kumiringiz bormi? Yo'q, kumir borasida aynan bir kishini tanlamaganman, lekin yaxshi san'at asarini, yaxshi qo'shiqni maza qilib eshitaman. Kerak bo'lsa, xirgoya qilishga harakat qilamiz. Aynan bir kishiga fanatlik qilmayman. Endi keling sizdan bir qo'shiq eshitsak. Qanday qo'shiqni kuylab bera olasiz? Yaqinda Ozarbayjon Respublikasidan keldim, Baku shahridan. O'sha yerda ularning san'atiga hurmatim baland, o'xshashliklar bor san'atimizda. O'shaning uchun ularni bir ertalabki yangi kun bo'lgani uchun bir kayfiyatni ko'taradigan ozroq ijro qilib bersam-da, keyin sozanda akalarimiz bilan o'zimizni san'atimizdagi bironta qo'shiqni ijro qilib beramiz. Marhamat. Demak, sizdan 3ta qo'shiq tinglagan bo'lamiz shunda. Teletomoshabinlarimizga ham qiziq bo'ladi, ham ona to'g'risida bir matn, ya'ni bir monolog bo'ldi. Endi mana sizdan qo'shiqni parchasini eshitsak, keyin to'laqonli qo'shiq bilan dasturimizga bemalol yakunlasak bo'ladi. Marhamat. Bilirdim ki umruma gelajaysan. Bir malakda göylardan enajaysan. Hayallarımda bir sevgili vardı, o sensen. Sevirdim, sevirdim sadece arzularımda. O gerçek hayalim indi yanımda. Doyunan bir yüreği varsa canımda. O sensen, ne güzelsen, ne güzelsen, bu saf sevgimiz kimi getirdin gözledim hoşbahtliğimi, talimi. Sen benim sen, benim sen, bunu duysun alem bilsin. Sevgi sevincinden gözlere yaş gelsin, körelsin. Seni bana veren Tanrıma şükürler, yaşanan senli har anıma şükürler. Göz görüp gönül sevirse sevgim uçun, seni gören gözlerime teşekkürler. Sizga ham tashakkurlar. So'zlarini tushundingiz, Sehri? Albatta, juda ham tushunarli. Ham eshitib, ham ma'nosini tushunishga harakat qildik. Tushunishga tushunarli-ku, lekin baribir talaffuz qilishda biroz qiyinchiliklar bo'ladi har qanday insonga. Demak, siz bu tilni o'rganishingizga ham to'g'ri kelgan, to'g'rimi? Bu taronani ijro etishdan avval. Demak, ozarbayjonlik do'stlar bilan bemalol gaplasha olasiz. Imkon qadar, aslida ular bilan o'zbekcha muloqotda bo'lganman, bir-birimizni tushunamiz. Umumiy til topilgan oramizda. Endi esa
keling yana shu soatni ko'rsatib o'taman. Sherdar aka, mana shu soat bor bizda. Har doim shuni ko'rsatib yomonlaymiz, lekin mana shu soat bizga vaqtni qanday qadrli ekanligini eslatib turadi. Aziz do'stlar, aziz teletomoshabinlar, biz o'z dasturimizni yakunlashimizga juda ham kam vaqt qoldi. Ya'ni bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Fikrlaringizni bildiring dastur bo'yicha shu joyda bitta narsa esimga tushib qoldi. Ya'ni bugun bir shiringina singlimizni tug'ilgan kunlari, ya'ni shu singlimni tabriklab olmoqchi edim. Ya'ni Marhamat, meni xabarim yo'q. 5 yoshga to'lgan Sabina ismli singlimni bugungi tavallud kuni bilan tabriklayman va eng ezgu tilaklarini tilab qolaman. Endi esa bu tabrikdan keyin dasturimizni yakunlovchi qismiga o'tsak bo'ladi. Bilasiz, har chorshanba kuni viktorina savollar o'qib eshitiriladi va bunga birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bergan o'sha muxlisimiz e'lon qilinadi. Demak, bu gal Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidan Hamzayev Humoyun bizning imtihon va abituriyentlikka oid 3 ta savolimizga birinchi va aniq javobni yo'llaganlar, ularni tabriklab qolamiz va eslatib o'tamiz, g'oliblarimiz bemalol agar Toshkentga kelsalar, bizning dasturimizda yangi kun dasturida jonli efirdagi mehmon bo'lib kelishlari mumkin. Lekin endi bu safar sal boshqacharoq. Boshqacharoq. Keling, shu joyini tanishtirib o'taman. Ya'ni Sherdor aka, bu safar chorshanbani sal o'zgacharoq bo'lishi uchun boshqacharoq tanlov e'lon qilamiz. Ya'ni bu safar onalarimizni madh etuvchi eng original 3 ta ta'rifni bizga yo'llang va eng chiroylilarini tanlab olgan holatda biz g'olibni aniqlaymiz. Bu uchun siz bilasiz, Telegramga, Facebookga, Instagramga o'z variantlaringizni yuborishingiz mumkin. Video holatida, audio holatida istaganingiz eng muhimi chiroyli onalarimizga, opa-singillarimizga chiroyli ta'riflar bo'lishi kerak. Endi esa hozir Sherdor akaning qo'shiqlaridan kelgan yangi davrni ko'rish ham esingizdan chiqmasin. Xayrlashmaymiz. Yoshlarda qoling deb qolamiz inglizchasiga aytganda. Be creative, be positive, think positively deyishadi. Ya'ni yaxshi fikrlar, yaratuvchanlik sizga har doim yor bo'lsin. Sherdor aka, marhamat. Dasturimizni yakunlash sizga. Rahmat. Осман